Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, mehmonlar, obunachilar. Mana bugun biz Drivers Village Volkswagen avtosaloniga keldik. Xudo xolasa narx-navolarini rasrochka ham bor ekan. Hammasini tushuntirib, xudo xolasa salonlarni, mashinalarni ko'rsatib o'tamiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'ling. Bitta like'ni bosib qo'yinglar. Izohlarni, fikrlarni kommentariyada kutib qolamiz. Xudo xolasa yaxshi-yaxshi videoroliklar chiqadi. Qani biz unda boshladik. Assalomu alaykum aziz do'stlar, yana bir bor. Mana avtosalonga keldik. Xo'p, mashinalarimizni ko'rib boramiz, sekin-sekin. Caddy Trendline. Rasxod to'pliva 100 km'ga 701 edi. Xo'p, rasxodi dvigatel 1.6 Brizon ot kuchiga ega korobka передачи 5 talik. Razgoni 100 km'ga 12.5 sekundda chiqadi. Xo'p, komplektatsiyasi hammasi yozilgan, bemalol o'qib olsanglar bo'ladi. Vaqt yo'qotmaslik uchun. Xo'p, mana narxi ham bor, birdan aytib ketamiz, mayli. Garantiya 2 yilga 244 million so'm. Xo'p, naqdda bor. Drivers Village avtosalonida. Adres Sergelivskiy rayon, TKAD. Nomerlari bor. Nomerlarga bemalol telefon qilib aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Xo'p, mashinamizga o'tamiz. Mana Caddy Trendline. Xo'p, tak, rangi buni qanaqa edi? Metallik rangda. Hop, mana bitta bu yonini ko'rsatamiz. Orqadan ko'rinishi chiroyli mashina, lekin. Hop, salonni bitta ko'ramiz. Xohlasa, bismillah. Hop, mana salon eshiklari. Xo'p, mana bu yerda material machalkaligi. Bu akvaprint qilinmagan. Akvaprint bor desa ham bo'ladi. Mana yelamagan akvaprint. Bilganimizcha obzor qilamiz, xudo xolasa. Bakovoy, nimaniki bu ligirovkasi? Bu qulflik degani. Xo'p. Bitta salonga o'tiraylik. Bismillah. Mana mashinamiz Volkswagen Caddy. Audio sistemalari, konditsionerlari bor. Как положено. Tahometr. Spidometr 240 km'gacha. Xo'p, mana eshik ochilganligi haqida elektr tablo ko'rsatyapti. Bu faralarni knopkasi boshqaruvi. Mexanik ekan. Mexanik korobka. Mana 3 ta. Ko'rib turibsizlar. Mana mexanik 5 talik. Tak, chexollarimiz yaxshi, barimiz ham bor mana. Bar. Xo'p, stakanchi qo'yadiganlar 2 ta. Tonirovka bo'lgan 50% adashmasam. Chexollar yaxshi holatda. Hozir bitta fanarni yoqib qo'yamiz. Yonmadi fanar. Chexollari orqa ko'rinmayapti, chunki qorong'i tonirovka bo'lgan. O'zim Adelni hozir ko'rsataman, orqani ham. Mana bar. Bar ham. Yaxshi ekan. Akvaprintlar mana bu yerda salonda. Hop, tashqari kuzov rangiga podsvetka qilingan ekan. Mana tak, bu cruise control. Mana audio sistema joylashgan. Airbag bor. Rul Merski o'xshagan rul. Hop, orqasiga o'tamiz. Ha, salonni ko'rdinglar. Orqadan hozir yana bitta ko'rsataman. Mana mashinamiz. Orqa ochilish ko'rdinglar orqani ham. Xo'p, 3 ta mesta orqada, ikkinchi qatorida konditsioner bor. Mana konditsioner. Upravleniyasi ham bor mana. Upravleniya qilsa bo'ladi. Tak, mana bunaqa kurilka deydim, o'shanaqa tiqadigani bor, USB qo'ysa bo'ladi. Mana bakirishga stakanchi qo'yadigan joyi ham bor ekan. Xo'p. Mana salonni ko'rsanglar bo'ladi. Yorug' ko'rinadi-da, shunaqa. Xo'p, bitta o'tirib ko'ramiz, qanaqa kengligida. Yaxshimi yoki yomon? Keng salon yaxshi, ko'rib turibsizlar. Joy qolgan mana. Gideta bir 10 santimetrdan ziyodroq joy bor. Xo'p, mana bu yoqda eshiklar ko'rinishi, mana ochadigan ruchkasi. Orqada o'rindig'i bor ekan, orqada ham. Orqani ko'rsatamiz yana.
Mana bu ko'tariladi shekilli bu. Sitinkas. Yopay. Yo, yopmaydi. Yigirovkasi orqani ochishdi. Hozir ko'rsatamiz. Mana. Eshik yopilishi. Eshik yopilishi. Panelovkasi bo'lgan, mana oynasi bor. Lyukka o'xshagan. Kichkina tepadachi. Tepada tom, mana tomni ko'rib turibsizlar. Balonlar radiusi. Hop, 15 lik radiusdagi diska balon, saka diskalik, savodskoy, mana emblemalari bor. Turibdi. Yaxshi, yangi holatda. Hop, orqa mana. Stop faralari o'zgacha, yangi dizaynda. Qo'yilgan bamperlari mana. Slipovi zona qo'ysa bo'ladi. Keyinchalik bunga agar bormi yo'qmi, hozir aniqlab beramiz. Mana orqada o'rindiq ko'tarsa bo'ladi. Hozir tushirilgan ekan. Devor narsa qo'ysam bo'ladi bunga bagaj. Kak bagaj, keyin dabavka sidinkasi ham bor. Tak. Общий 2 ta ketsa bu yoqda. 5 ta shofyor bilan 7 ta mestalik Caddy Volkswagen. Mana Volkswagen avtosalonimizda. Mana orqada mana ushlaydigan rukatka ham bor ekan. Ushlaydigan endi rukatka emas endi. Qulay. Qo'lga ushlaydigan. Og'ir ekan lekin orqa. Vabshe. Oz. Sekingini yoqib qo'ydik. Mana Volkswagen emblemalarida turibdi. Tepada ham stop farasi bor ekan. Mana Volkswagen bu tarafdagi ko'rinishi o'ng tomondan. Radiusini ettik balonni 15 radiusdagi sakadiski balonlar turibdi. Bu taraf mana. Ha, yaxshi yopilmadi. Lampochkasi yonib qoldi. Xo'p, mana salon ko'rinishi orqadan. Ko'rdinglar? Tepada mana narsa qo'yadigan joy ham bor. Largusda bilsanglar, mana shunaqa joy bor. Largusda, Lada Largusda. Bunda ham bor ekan mana tepada. Xo'p. Ishi yopilmadi yaxshi. Endi yopamiz. Bu shaxsiy oldagi odam mana qo'l qo'yadigan, telefon qo'yadigan joy ham bor ekan. Mana bu taraf juda katta. Mana ko'rib turibsizlar. Kolonkalari. Mana qo'ldan kelgancha abzorimiz xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rab qolamiz. Mana. O'tsan ketdi. Hop, orqani bitta yopib qo'yilik. Yopildi. Xolasa. Hozir bu qorasini ham ko'rsatib o'tamiz. Narxini aytib o'tdik, 244 million. So'm. Azizlar, rassrochka deb o'tdim. Mana 244 million hozir ko'rib o'tganimiz Trendline Caddy Volkswagen 244 million. Xo'p, umumiy narxi, polni narxi. Keyin agar bo'lib to'lamoqchi bo'lsangiz, 50% to'laysizlar. 50% mana 120 million, 121 million 600 ming so'm qoladi. Keyin mana задолженность подлежащая по погашению в течение 24 месяцев. Mana 2 yilga rassrochka qilib berishadi mana. 2 yilga. Xo'p, 122 million 400 ming so'm qoladi. Keyin oyligi 5 million 100 ming so'mdan tushadi. Agar buni oyi boshi 1-chi chisladan 15-chi chislagacha to'lasangiz 765 ming skidka qilib beriladi mana shu 50% dagi narxidan. Xo'p, yo, bir oylik narxidan 5 million 100dan skidka qilib beriladi. 4 million 335 ming to'laysizlar. Mana mana shunaqa bo'ladi. Hozir yana bir ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, shunaqa vigidni tomonlari ham bor. 2 yilga rassrochka qilib berishadi. Aziz do'stlar, mana navbatdagi Caddy Kombi avtomobilimiz Volkswagen hozir Caddy tak Trendline'ning boshqachasi. Rassro topliva hammasini boshda aytib o'tamiz. 7.1 litr 100 km'ga dvigateli 1.6 110 ot kuchiga ega. Korobka peredachi 5 ta.
Xo'p, razgona 100 km 12,5 sekundda chiqadi. Komplektatsiya zadniy sensorni datchiki parkovki, sistema pomoshchi pri trogani na podyome, elektrousilitel руля, центральный замок СДУ. Mana elektrousilitel degan rula. Bu bilsanglar gidravlikadan juda yengil bo'ladi, bilasizlar. Xo'p, mashinamiz o'ziga o'tamiz. Narxi 212 million 500 ming so'm. Opsiya narxi Drivers Village, Toshkent, Sergelevskiy rayon, Tekat, telefon nomerlari kelib bog'lanib olsanglar bo'ladi. Hozir mashinamizga o'tamiz. Aziz do'stlar, mana Caddy xo'p. Hozirga aytganimiz qanaqa edi nomi? Nomi ham eslab chiqdi. Kombi. Caddy ton kombi avtomobil emas. Mana motori 1.6 avtomobildagi motorimizda turibdi. Xo'p, elektr usilitelli rul bu gidravlikadan farqi bor. Chunki boshqacha yengil gidravlikaga qaraganda juda yengil hisoblanadi. Akkumulyatori bor mana. Xo'p, yana nima aytsa bo'ladi? Mana shu 1.6 avtomobildagi motorlari. Xo'p, mana ko'rinishi qora rangdagi Caddy kombi. Xo'p, bir qator ko'rsatib o'tamiz. Tumankasi bor yo'q ekan. Mana ko'rib turibsizlar, oldi bamperlari tumankasi yo'q. Xo'p, bu yerda 15 radiusdagi diskabollarda turibdi. O'zini zavodskiy mana emblemalik diskalarda turibdi. 15, mana ko'rishingiz mumkin mana qalinligini. Xo'p. Bakovoy. Yaxshi bakovoy ham. Qora rangdagi Caddy kombi. Bismillah deb ochib ko'ramiz. Avtomobilimizni eshigi bir xil, hozir Caddy Trendline bilan elektrichkiy mana bu oyna ko'tarib chiqaradigan stiklo podyomniklari. Ko'p gapira olmayman, bilib turibman. Qisqa qilish harakat qilaman. 14 km probegi juda kam. Tahometr, spidometr 240 gacha chiqadi. Hop. Bu o'sha fara upravleniya knopkalari. Bunda boyagi audio tizimani boshqaruvchi tugmalar yo'q ekan bunda. Mana konditsioner, audio tizimasi. Hop, knopkalari. Yo, bu knopka bosilmas ekan knopkalar. 5 ta korobka peredachi. Hop, mexanika korobka, mexanikiy. Ko'rdinglar, mexanika. Hop. Tarpetkalari mana. Yelim ekan tarpetkalar, yelim. Plastik. Koja emas, plastikdan ishlangan. Mana bu quyoshga qarshi jihozlari. Mana hop. Chexoli, yaxshi. Yaxshi xolot tutdimda bari yo'q ekan. Bitta kamchilik. Keyin rulda upravleniya yo'q, bitta kamchilik. Endi hamma mashina ham komplektatsiyasi har xil bo'lmaydi. Bir xil bo'lmaydi, har xil bo'ladi mana. Bari bor, bir xil boyagidagi. Bariga o'xshab mana oldi ko'rinishini ko'rdinglar. Hozir bitta orqani ochamiz. Bunda tonirovka yo'q. Voy, orqa ochilmas ekan-ku bu yo taraf. Mana bu yerda mana Caddy kombida bu tarafda, ya'ni chap tarafida eshigida eshik yo'q. Ya'ni yopilgan. Faqat bir tomonda bor. Xuddi Damas degan emas. Damas ham ikkita joyda bo'ladi. Mana bunda Caddy maklari. Sal hayajon bor, menimcha, chunki gap qo'shmayapti. Mana orqalari. Xo'p. Mana damkratlari ham bor ekan. Zapaskasi mana tegdi ekan zapaskasi. Ko'rdinglar, zapaskani ko'rdinglar. Mana stop faralari. Orqa bir xil, mana bunga o'xshab, Caddy Trendline'ga o'xshab. Mana. Eshigi ham bir xil bu tarafdagi. Orqa mana 3-4 o'rindiq. Hop, mana upravleniya sedaniki ushnoy. Ko'rsangiz mumkin. O'tirib ko'ramiz bunga ham qanaqa. Yaxshi.
Orqadan ko'rinishi salonni. Oldi tomonni. Yaxshi. Mana bu yo tarafda narsa qo'yadigan bor. Bardachok deydimi? Bardachok boshqachasi tomda yesa bu. Yaxshi. Xo'p. Orqada mana 2 ta o'rindiq. Bu yerda 3 ta, 5 ta. Bu yerda 1 ta, yana 6 ta, 7 ta shofyor bilan 7 ta o'rindiqli Caddy kombi avtomobilimiz. Qora rangdagisi. Narxlarni aytib o'tdik. Hozir narxlarni yana bir eslatib o'tamiz sizlarga. Bunda ham xuddi shunaqa 2 yillik rasrochka qilib beriladi. Imkoniyatga qarab. Eshik yopilishlari ham yaxshi mana. Rolik o'ynaydigan eshikniki. Hop, yopib qo'yamiz buni. Og'ir ekan lekin orqa. Yopildi. Mana Volkswagen emblemasi. Caddy. Caddy. Volkswagen. Xo'p, bitta ma'lumotni beramiz yana. Hozirgiga o'xshab. Xo'p. Kombi 212 million 500 ming so'm narxi. Xo'p, yarmi 50% 106 900 9000 bo'ladi. Keyin mana 105600 bu 50% dagi rasrochkadagi narxi. Bu viznosi oyligi 4 million 400 to'lab bo'lib to'lashga. Keyin boya aytganimiz, chisloni har oyini 1-chisidan 15-chisigacha bo'lib to'lasa, yo'q. 1-chisidan 15-chisigacha to'lasa agar shu narxni skidkasi bor 660 ming. Skidka qilib beriladi mana 660 ming skidkasi bor. Mana shu narxdan 3 million 740 ming to'lanadi keyin bir har oyiga. Mana tushuntira oldim, ha? Shunaqa mana. Xo'p. Mana polni narxi 212 million 500 ming 50% dagi narxi, rasrochkadagi narxi bu. Xo'p, oyiga necha pul to'lashingizda 4 million 400 ming 15 oyi boshida 15-chi sanagacha to'lasanglar 6 million 660 ming skidkasi bor. Bo'ldi, ko'p gapirib o'tirmaymiz. Cho'zilib ketdi shunaqa. Mana. Kommentda o'zingizning fikrlaringizni bildiramiz. Bildiringlar. Mana faralari. Like bosib qo'yamiz, obuna bo'lamiz. Izohlarni qoldiramiz kommentda. Yana qanaqa avtosalonga borishimiz xohlaysizlar? Qanaqa mashinalar chiqishini xohlaysizlar? Endi mana ko'rsataylik, xudo xolasa qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Mana avtosalon ichki ko'rinishi. Volkswagen Drivers Village. Bu elektromobili. Xo'p, buni ham oz ko'rib o'tamiz. Elektromobil. Buni megavattda ko'rsatganman, esingizda bo'lsa. Megavattda esingizda bormi? Obunachilar bilishadi. Aziz do'stlar, test drive ham bor. Test drive ham travelna kelib, test drive qilib, sinab ko'rib olsanglar bo'ladi. Mana bu yerda diskalari ham bor ekan, hozir ko'ramiz. Diska o'ziniki mana. Diskalari bu tarafda mana. Xo'p, chexol poliklari qanaqa bo'lishini xohlaysizlar? Masalan, zakaz qilsa bo'ladi, adashmasam. Tumanli farasi. Bu mana bu eshikka yopishtiriladigan polik ham bor mana, polik. Tepada faralari ham bor. Stop farali. Xohlaganingizda mana kamerasi ham bor. Yo'q, mana kamera bu audio sistema, sensorning audio sistemasi. Video registrator olsanglar bo'ladi. Xudo xolasa imkoniyat katta. Xo'p, sizlarga yoqdi degan umiddaman. Mana ko'rib o'tdik Volkswagen'larni. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing. Uzoqda fikrlarni qoldiringlar. Yana xudo xolasa qanaqa mashinalar chiqishini xohlaysizlar. Qo'ldan kelgancha sizlar uchun xizmatdamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.